Jondor Lider avtosaloni kuzatuvchilari, mana avtomashinamiz keldi egalaridan. 2019-yil заводской metan. Краска lari top toza. Bu yerda balonlari yangi. Egalaridan avtomashinamiz. Mana ukamizniki. Пробег larni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana yaxshi полик чехол. Mana пробег i 98 ming halol. Narxi 9500 AQSh dollar. Kreditga oluvchi aka-ukalarimiz uchun atigi 2000 AQSh dollar kelib, bemalol bitta pasport evaziga xarid qilib ketsa bo'ladi. Yo'q, man naqdga olaman degan aka-ukalarimiz uchun afon qilib o'tirmaysa, Jondorning avtomashinasi generalni ham beradilar. Bemalol ustalar bilan kelib tekshirib olaverasizlar. Ideal avtomashinamiz. Barchalarni Jondor Lider avtosaloniga kutib qolamiz. Bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizlar uchun, obunachilar uchun yaxshi-yaxshi avtomashinalarni chiqarishda davom etamiz. Kutib qolamiz, kelaverasizlar.